Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz prinsipial sxemalar, ulash mantiq sxemalari, ulanish sxemalari. Sxemalarda shartli grafik va harfiy raqam bilan belgilanishlar keltirilgan. Umumiy keltirish unaqa bo'yicha sxemaning turlarini oldin dersimizde ayet ettik. Tarkibi sxemalar, funksional sxemalar, funksional teknolojik sxemalar, prinsipal sxemalar, ulash mantiq sxemalari, ulanish sxemalari ve bu sxemalarda mana bugungi dersimizde ularda ishlatiladigan grafik belgiler ve harfi belgiler ya bo'lmasa rakam belgileri mavjud. Teknolojik jarayonlarni avtomatlashtirishda prinsipial elektr sxema uning asosiy loyiha hujjati bo'lib xizmat qiladi. Ular orasidagi bog'liqlik va ishchi prinsip sxemada mukammal ko'rsatiladi. Bunda batafsil sxema bo'yicha tushunchalar ishlatiladigan yani umumi elementler kichkina bo'ladi mı, mayda bo'ladi mı, yo boshqacha ko'rinishda bo'lsa ham ularni o'sha detal sifatida izohlab berib ketiladi. Bu chizmada asosan grafik belgilanishi bu standart asosida bo'ladi. Standart ishlab chiqilgan har bitta sohaning davlat standarti mavjud. Mana shu davlat standarti bo'yicha elementlarni o'zaro bog'liqligi va ketma-ket ulanishlari raqamlari bilan bo'lishi mumkin yo harfiy belgilar bilan keltirib o'tilgan bo'lishi mumkin. Bularni mana shu chizmalarda keltiriladigan raqam yo son harfi unaqalarda biz bilamizki bu o'sha prinsipal elektr sxemalarda, funksional texnologik sxemalarda yo ulanishlarda da yo ulanishda ulashda ham ulanishda ham raqam beriladi va u yerda raqamlarni har xil berishi mumkin yo ketma-ketlikda bitta sonni o'zi ishtirqlanib berilib kelishi mumkin. Keyingi slaydlarimizda bu mavjud. Mana shu jarayonda ularni raqam o'sha qaysi anaqaga taalluqligini bildiradi. Avtomatlashtirish tizimlarini sozlashda va ekspertizasida buyurtma tasnifini, ya'ni spesifikatsiyalash tuzish uchun loyiha hujjatlarida va chizmalarini qayta ishlashda prinsipal sxema asosiy rol o'ynaydi. Spesifikatsiya deganda o'sha bu qaysi sohaviy, ya'ni sohaga tegishligini bilamiz. Chizma bo'yicha va o'sha prinsipal sxemadagi sohadagi jadvalda spesifikatsiyada ya'ni o'sha loyihalashtirilgan funksional sxemani ishlab chiqilgan ya'ni prinsipal sxemalarning texnik topshiriq mos kelishi kerak bo'ladi. Bu yerda spesifikatsiyada qaysi sohaga, qaysi elementlar va ularni nomlari bilan keltirilgan bo'ladi. Ya'ni shu elementlarni texnik topshiriqqa mos ravishda tanlangan bo'ladi. Prinsipal sxemaning tarkibida oddiy boshqariladigan, rostlanadigan blokirovka, nazorat, himoya va signalizatsiya izoh tabelasi keltirilishi kerak. Har bitta element, har bitta bajaradigan funksiyani u yerda masalan jadval shaklida apparat va asboblar, qo'shish kontaktlarini diagrammasi bo'lish bo'ladi. Kontaktlarni boshqa sxemalarda bandligi keltiriladi. Qaysi
kontakt bilan bog'liq. Unaqalarda mana masalan prinsipal sxemalarda ko'proq raqamlar 1 2 1 1 1 2 1 3 beriladi. Bular masalan bitta kontaktga taalluqli 3ta kontaktni o'zaro ish bajarishi berilgan bo'ladi. Shunga o'xshagan bu yerda ham o'sha sxemalarda qaysi sxema bilan bandligini masalan bog'liqligini keltirib o'tiladi. Apparatlarning keltirilgan ro'yxati bo'ladi. O'sha asosiy apparatlarning keltirilgan ro'yxati deganda bizning sohaga tengishli bo'lgan ishlatadigan avtomatik texnik vositalarimizni biz o'sha avtomatik boshqarish tizimini yaratiladigan bo'lsa, shu elementlarni ro'yxati mujassamlashgan bo'lishi kerak. Shakllangan bo'lishi kerak. Ya'ni sxemaning umumiy tanqidi masalan beriladi. U yerda o'sha jadvalda eng oxirgi stolbigida uning izohi berilib ketiladi. Shu izohda uni masalan tanqidini keltirib o'tsa bo'ladi. Sxemada bosh kuch zanjirini ko'rsatmasa ham bo'ladi deyilyapti. Masalan, boshqarish sxemasi bor va kuch sxemasi bor. Ba'zi joylarda boshqarish sxemasi keltirilganda kuch sxemasi yonida yo bo'lmasa boshqa joyda berilib o'tiladi. Lekin bu qaysi sxemani boshqarish sxemaligini masalan u yerda loyihada yonma-yon tursa bilib olamiz. Ha, mana bu kuch sxemaning boshqarish sxemaligini masalan biz anglab yetamiz. Shuning uchun ba'zi joylarda ko'rsatmasdan yonida o'rqa chizib ketiladi, ko'r keltiriladi. Chizmada biroq ta'minot manbasi izoh berib o'tiladi. Qaysi manbadan ta'minlanayotganligi aytib o'tilgan bo'ladi. Prinsipial elektr sxemada davlat standarti bo'yicha 2702 75-yilda ishlab chiqilgan davlat standarti bo'yicha elektr sxemani bajarish qoidalari. Ya'ni bo'lmasa ESKD deyiladi, Единый система конструкторской документации. Ya'ni shu elektr sxemani bajarish qoidalari bo'yicha yagona unaqasi dokumentatsiya hujjati mavjud. Shu hujjatdan foydalanish kerak bo'ladi. Ya'ni har bitta punkt bo'yicha yoritilib berilishi shart bo'ladi. Ish bajarayotganingizda qaysi tartibda va qaysi ishlar bajarayotganligini yoritilib berilishi shart bo'ladi. Ya'ni hozir aytib o'tdikki, bizda spesifikatsiya o'ng tomonda ko'rsatilyapti. Bu nima? Nasos yo bo'lmasa nima ish bajarilyapti deganligi to'g'risida, yo bo'lmasa datchikning datchik davleniya, bosim datchigi, avariya relesi yo bo'lmasa shunga o'xshagan haligi nazorat lampalarimiz yo bo'lmasa nazorat qurilmalarimizni keltirib o'tilganligini aniqlayapti. O'rtada esa yana o'sha aytganimizga o'xshagan prinsipial elektr sxemasini boshqarish elektr sxemasi, prinsipial elektr sxemasi keltirilgan. Bu ulansa ham bo'ladi, ulanmasa ham bo'ladi. Chunki buni chap tomonida birinchi vertikal joylashgan chiziqlar esa bu mana shu o'ng tomondagi boshqarish shitni, ya'ni unaqasi kuch, ya'ni silovoy deymiz, kuch qanqasi liniyasi keltirib o'tilgan. Bilamizku, mana shu ijrochi mexanizm, ya'ni elektr motorni biz boshqarish shitda joylashgan tugmalarida yo elementlarning o'zaro bog'liqligini masalan biz prinsipial elektr sxemada keltirib o'tayapmiz. Va shu bilan birgalikda sxemada bularni qaysi spesifikatsiya, ya'ni nima ish bajarilishi nima qilamiz,
keltirib o'tilgan bo'lish kerak. Chunki bizga o'sha har birta ishga tushgan yo bo'lmasa bajaradigan loyiha ishni bajaradigan inson nimaligini anglab yeta olishi kerak. Prinsipial sxemani bajarishda to'g'ri chiziq usulda, shuning uchun shartli grafik belgisining elementlari yoki uning tarkibiy qismlari bitta zanjirga ulanishi, ketma-ket birini ketidan ikkinchisi to'g'ri chiziqli ulanadi. Alohida zanjir yonida parallel, gorizontal yoki vertikal qatorida ko'rinishida beriladi. Ya'ni har doim elementlarni bitta chiziqda vertikal yoki bo'lsa gorizontal joylashgan holatda ketma-ket chiziqlar tutashtirilgan bo'lsa, bu qandaydir ishni bajarishdagi sxemalarni biz bilishimiz mumkin. Ya'ni elementlarni ketma-ket joylashishdan sababi bular o'sha har birta avtomatik tiyanish vositalarini ketma-ket joylashishni ham biz nima qilamiz? Oydinlashtirib ketamiz. Kontaktlarni holatini belgilashda ko'p pozitsiyali apparatlar va qurilmalarni kalitlar hamda qo'shib ajratkichni boshqarish, dasturli rele va boshqalar ko'pincha maxsus diagrammalar ishlatiladi. Apparatning harakatlanuvchi kontaktini holati har xil ko'rinishda ko'rsatiladi. Masalan, o'sha kalitlarni normal ochiq, normal yopiq holatlarini u yerda qaysi kontaktlarni qaysi kontaktlar ekanligini masalan biz o'sha joylashtiramiz. Elementlarni elektr sxemada o'zaro bir-biri bilan bog'lash chizig'ini, ya'ni liniyali qalinligi, chizig'ining qalinligi 0.2 mm'dan 0.6 mm oralig'ida ruxsat etiladi. 0.3, 0.4 mm'ga tavsiya etiladi. Ko'proq, masalan, ingichka emas, qalin emas, shu oralig'da bo'lsa yaxshiroq degan ma'noda va chizimiz chiziladigan chiziqlarimizni yaxshi ko'rinishi va o'sha elementlarni ulanishlarini ketma-ketligini ona qilishimiz mumkin. Ya'ni prinsipial elektr sxema quyidagi ketma-ketlikda ishlab chiqiladi. Avtomatlashtirish funksional sxemaga muvofiq prinsipial elektr sxemani texnik talabi mavjud bo'ladi. Ya'ni oldin funksional sxema bo'ladi. Funksional sxema asosida prinsipial elektr sxema ishlab chiqiladi. Bu talablarni qo'llashda sharoitlar va ketma-ketlik tarzida sxemadagi elementlar o'rnatiladi. Ya'ni shitda yoki bo'lsa funksional sxema ketma-ketligi to'g'ri joylashtirilsa, u yerda prinsipial elektr sxemalar ham ketma-ketligi to'g'ri joylashtirib chiqiladi. Har bir berilgan topshiriqqa oddiy zanjir sxemalari shu topshiriqqa mos ravishda bajarilishi kerak. Ya'ni kalit bo'lsa kalit, kalitlar ham masalan har xil kalitlarimiz bo'ladi. QF, SA, SF, yomusa SB bu kalitlarni har bittasini o'zini funksiyasiga mos ravishda o'zini belgilangan funksional tiyanish sxemasida joyiga o'rnatib ketilishi kerak bo'ladi. Ya'ni soddalashgan elementlar, ya'ni deb buni qilamiz, soddalashgan zanjirlarning umumiy sxemada birlashtiriladi. Ya'ni mana shu jarayonda berilayotgan qurilmalarning, ya'ni texnologik obyektni men biz aytamizku, ya'ni texnologik obyektda biz to'g'ridan-to'g'ri ko'ramiz o'shani. Ya'ni o'sha sxemani tasavvurga ega bo'lib turib, uni biz soddalashgan sxemasini chizsak ham bo'ladi. Shu uchun ya'ni obyektni yoki bo'lsa o'sha har bitta elementni birinchi o'rinda funksional texnologiyani
sxemasini tasavvur qila olishimiz kerak, tasavvurga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Elektr ko'rsatkichlar qiymatlari hisoblanadi hamda uning elektr apparatlari tanlanadi. Sxemaning elementlari alohida tanlanadi, relening churg'am qarshiligi va rezistorlar, sxem kondensatori, kontaktning yuklama qiymati, ya'ni qurilmaning himoya tokini ishga tushirishi. Tanlangan apparatlar hisob-kitob variantlari ko'rib chiqilgandan keyin uning yakunida mavjud bo'lgan apparat qo'llaniladi. Ya'ni o'sha biz qancha qiymatga ega bo'lgan iste'molchiga nisbatan biz o'sha apparatni tanlashimiz zarur. Apparatning imkoniyatiga qarab sxemaga tuzatishlar kiritiladi. Ya'ni iste'molchining iste'mol elektr energiyasiga qarab turib biz o'sha kam yoki bo'lsa tanlolmaymiz. O'ziga loyiq holatdagi anaqalarni apparatlarini parametrlariga o'zgartirib kiritib va shuni yakuniy loyiha hujjatlariga kiritib kelishi shart. Kontaktlar yoki oddiy sxemalarni noto'g'ri ishlashi hamda ularning zanjirlarda xatoliklar takrorlansa, sxemada qayta ko'rib chiqish zarur bo'ladi. Chunki har birta prinsipal sxemalarda ularning qaysi elementlarning nimaligi biz aytganlar bir belgisi beriladi. Ularning harfiy belgidan bilamizki, qaysi elementligini bilib olsak bo'ladi. Va grafik sxemalarda ularning har bittasini nomi bilan, masalan, yoki bo'lsa o'lchamlari beriladi va keltirib o'tiladi. Loyiha hujjatlarida bo'lishi shart. Ulanish sxemalarida esa, ya'ni monta sxemalar, bu sxemalarda avtomatlashtirilgan qurilmalarning simlar, kabellar yoki quvur o'tkazgichlar orqali ulanishlar tasvirlanadi. Ya'ni o'sha sxemalarda bularni quvurli montaj, elektr o'tkazgichli simlar yordamida montaj yoki kabellar yordamida montaj, bularni har bittasi o'sha anaqada loyiha hujjatlarida masalan ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Montaj sxemalaridan obyektlarda montaj va sozda ishlarni bajarishda foydalanadi. Ular yana boshqa loyiha va konstruktorlik hujjatlarini ishlab chiqishda, ya'ni kabellar yoki quvur o'tkazgichlarda jugutlar, simlarni qotirish usullari, yotqizish usullari aniqlash zarur bo'ladi. Ya'ni qayerda bu matn formatida yoki bo'lsa o'sha izoh unaqada keltirilgan bo'ladi. Asosan montaj sxemalarini tuzishda 3 usuldan foydalaniladi. Grafik, manzilli va jadvalli. Ya'ni grafikli deganda bular chizma, ya'ni o'sha har birta elementni chizma shaklida berilgani bu grafik shaklida bo'ladi. Manzilli bo'lsa bu ulanish, har birta simni klemalarga, ya'ni o'sha ulanishi bo'yicha jadval shaklida ularning manzillari yo bo'lmasa o'sha klemani o'zida ularning nima manziliga taalluqligisi berilib ketadi. Va spesifikatsiya bo'ladi va jadvalli shakldagi holatni, ya'ni o'sha qaysi elementlar, qanday elementlarni va foydalanilganligi to'g'risida yana o'sha jadvalli elementli unaqalarini shakli berilib ketadi. Grafik usulda sxemalarning bittalik ulanishi hamda jugutga va paketga bog'lovchi ulanish sxemalarini shartli liniyalar bilan ko'rsatiladi. Ya'ni o'sha biz aytdikki, ya'ni grafikda bir-biriga qanday bog'lanishini o'sha izoh shaklida unaqalarini montajda unaqa qilamiz.
Sxemada markalanish, markalash, ya'ni o'sha ular qaysi rangga yoki bo'lsa qaysi raqamga taalluqliklarini masalan markalasa bo'ladi. Yoki bo'lsa mantas sxemasini grafik usulda tuzish, asosan asboblar va apparatlarni kam bo'lgan oddiy kommutatsiya shitlari va pultlar uchun qo'llaniladi. Endi bularni har birta o'sha joydan yaxshi foydalanish uchun ularni klemalar yordamida yoki bo'lsa boshqa liniyalar orqali uzatilgan, ya'ni anaqa simlar orqali to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishni keltiriladi. Quvur o'tkazgichlar sxemada faqat grafik usulda bajariladi. Ya'ni o'sha quvurni qaysi apparatga taalluqli shakldagi chizig'i ko'rsatilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Ikkinchi montaj sxemasining tasvirlashning manzili usulini adresni deb aniqlik biz sposob izobrajeniya, ya'ni qarama-qarshi deb ataladi va putlar, shitlar o'rnatilgan apparatlar va elementlar orasida ulanish tasvirlanadi. Uning o'rniga ulanishlar kerak bo'lgan har bir apparat va element ulanish joyida raqam yoki harfiy raqam yoziladi. Bunday sxemani chizish ulanish liniyalarsiz bo'lib ular oson o'qiladi. Chunki har birta raqamda turgan to'r burchak shaklidagi anaqalarimizda simlarni qaysiga qaysi ulanishligi, ya'ni yomosi raqam orqali masalan bemalol nima qilishimiz mumkin, o'qiy olishimiz mumkin bo'ladi. Manzilli usuli bilan mantas sxemasi tuzishda barcha apparat va elementlarning bir-biriga nisbatan joylashishi saqlanib qolishiga qat'iy rioya qilinishi kerak. Konstruksiyaning eshigi, yon devori, tomi, asbobi va apparatlarning bir nechta elementlarida bo'lsa, ularning o'zaro bir-biriga joylashishni o'rni saqlanib qolib, bitta tekislikka yozib ko'rsatiladi, ya'ni o'sha ochib beriladi. Qaysi jadvalni ketma-ketligi, masalan, o'zaro uzviy bog'liqlari masalan keltirib o'tilgan bo'lishi kerak. Mana rasmda ham ko'rsatilyapti, umumiy o'sha liniyalarni shaklda berilayotgan chiziqning jarayon bo'yicha ishlatiladigan chizmaning mantas sxemasi tasvirlangan va klema chap tomonda ko'rsatilib, klemalarda ya'ni o'sha qaysi simning qaysiga bog'liqligi tartib raqamlari bilan keltirib o'tilgan. Yoki bo'lsa tartibda, ya'ni elementning nomeri, yoki bo'lsa prinsipal sxemada elementning pozitsion, o'sha qaysidir pozitsiyada taalluqligi nima qilingan, keltirib o'tilgan. Chunki har birta elementni ulashdagi tartib raqami klemada keltiriladi va klemada ketma-ketligi beriladi o'rinda. Chunki har birta jarayonda mana shitda joylashganda klemalarni raqamlanishi va raqamlanganda ularning qaysi elementga taalluqligini masalan keltirib o'tiladi bu yerda. O'ng tomondagi esa elektr motoriga taalluqli klema bo'lyapti. Bu BV1, BV, BU2, B da unaqa jarayonda bularni BU, BV, BW unaqalarimiz bu elektr motorlarini ulanishlar jarayoni keltirib o'tilgan. Va shu bilan birgalikda bu sxemadagi unaqamizni asosiy elementni jadval shaklida belgilangan qurilmani ulanishini nima qilayotgan ekan, bu keltirilgan bu yerda. Ya'ni o'sha shitda ko'rinishi, ya'ni dizayn jihatdan elementlarning elektr ulanishlariga qarab turib texnik vositalarimizni, ya'ni ko'rinishi, ya'ni avtomatik o'chirgich, elektromagnit ishga tushirgichlarimiz yoki bo'lmasa ulanishlarini masalan keltirib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Texnologik obyektda, ya'ni nazorat o'lchov asboblarida texnik ko'rsatkichlari, ya'ni o'sha har birta adresli, ya'ni o'sha nimaga taalluqligini masalan bu yerda keltirib o'tiladi raqam bilan. Har birta simlarning liniyalar bo'yicha ulanishlari, ularning texnologik obyektga keltirilishi kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha uzatilayotgan simlarning tartibli, ya'ni liniyasiga qarab turib texnologik obyektning o'ziga xos va mos bo'lishi kerak bo'ladi.
texnologiya jarayonlarida ishlatiladigan shitlarni har bitta apparatlari, har bitta elementlari, ularning elementning qaysi elementga ulanishini bir-biriga, ya'ni shtrix kodlari yo bo'lsa, bularni raqamlar bilan keltirib, ularni qancha iste'mol elektr energiyasi o'sha shitning eshigida keltirib o'tilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Jadval usulida ulanishi, ya'ni sxemasi o'rniga montaj jadval tuziladi va unda aniq shaklda har bir elektr zanjirining raqami va ketma-ket barcha asbob-aparatlar ulanishi kerak bo'lgan kontaktlari belgilanadi. Bunda har bitta o'lchanadigan zanjirning nomi va guruhlari bilan raqamlangan bo'lishi kerak. Unda asosiy ko'rsatkich raqamning soni ketma-ketligiga qarab turib, ularga har bitta elementning, masalan, guruhlari bo'linadi. Nazorat o'lchov asboblarida, rostlashda, boshqarish kalitlarida, zanjirlarda 0 dan to 400-chi raqamgacha beriladi. Ularning qo'shimcha zaxira raqami esa, ya'ni 1000 dan yuqori va xuddi shunday ularda ham, ya'ni 400-chi, ya'ni 0 dan 400-chi raqamgacha bu nazorat o'lchov asboblarining raqamlari, rostlagichlarning raqamlari yo bo'lsa boshqarish pultlarining kalitlari masalan keltirib o'tilgan bo'ladi. Ikkinchi shu jarayonda 400-chi dan keyingi raqam esa 800-chigacha har bitta bo'limda 400-dagacha raqam beriladi. Va o'sha 400-chi raqam ki undan keyingi etap uchun, ya'ni keyingi bosqich uchun foydalanadi. Masalan, har bir bitta unaqalarda nazorat o'lchov asboblarimizdan keyin foydalanadigan elementlarimiz, apparatlarimiz esa biz aytamizki, dispetcherli punktda ishlatiladigan signalizatsiyalar yo bo'lmasa datchiklarimizni raqamlari esa 401 yo 402 yo bo'lmasa 800-chi raqamgacha bo'ladigan raqamlarimiz bu dispetcherli punktda ishlatiladigan yo nazorat o'lchov asboblarimizga yordamchi datchiklarimiz bo'lishi mumkin. Ya'ni ta'minot zanjirlash zanjiri deymiz. Bu kuch zanjirlari, boshqarish zanjirlari yo bo'lmasa kuch zanjirdan tashqari asosiy zanjirlar bor va kontrol zanjirlarimiz bor. Bular o'sha har bitta elektr o'tkazgich zanjirlarimizning raqamlari bu 800 dan keyingi raqam 1000 gacha boradigan raqamlarimiz bular bu asosiy elektr apparatlarini ulagichlari bo'lib xizmat qiladi. Ulanish sxemasi esa shitda yoki pultlarda apparatlarning tashqi ulanish ko'rsatuvi hisoblanadi. Ya'ni ulanish sxemasi ning tasviri bu yerda keltirilgan, ya'ni o'sha bir nechta qurilmalarni ketma-ket holatda ulanishlarida harorat o'lchagichi yo bo'lmasa havo tortish shaxtalari yo bo'lmasa shitlarni, ya'ni shit upravleniyalaridagi unaqalarimizni har bitta elementning nomi va u yerda ishlatilayotgan simlarimizning nomi va o'lchamlari yo bo'lmasa elektr apparatlarining tartib raqamlari jadval shaklida keltirib o'tilgan bo'ladi. Ya'ni shu joyda bizda montaj qilayotganda biz bilamizki, o'sha qaysi jadvaldagi unaqalarimizni, elementlarni ketma-ket qaysiga taalluqligini, masalan, biz ulanishni bilamiz. Va shu bilan birgalikda ulanish sxemasi mana bu tasvirda keltirilgan, ya'ni kirish asosiy shitdan to iste'molchigacha bo'lgan simlarni va yo bo'lmasa elektr apparatlarini, elementlarni ketma-ket ulanishlarini keltirib o'tilgan bu yerda. Ya'ni texnologik obyekt bo'yicha bizda har bitta iste'molchining o'zining alohida liniyalarini, masalan, bu yerda o'sha keltirib o'tganmiz.
Yani bu yerde teknolojik obyekti her bitte funksiyası boyunca elektrik aparatlarını terkibi sıkıması şekilen keltirilgen, yani bu ulanış sıkıması keltirilgen. Ulanış sıkıması degen de yani elementlerge her bitte çizikli linyeler tortilgen ve tortilgen linyelerinin renkleri bile nümaklingen keltirip ötilgen. Bir yerde yeşil PE mesela sarık yeşil onakamız bu yani bizni himoya qiladigan aparatlarimizdagi yerlatkich simimiz ekan. L esa bu doim bizda qizil yo jigar rangda bo'ladi. Bularni asosiy iste'mol liniyasi berilgan va ko'k, ya'ni 0 yo bo'lsa bizni neytral deb ana qilamiz. Liniya L neytral bu. Har bitta apparatda ketma-ket ulanishlari keltirilgan va bu yerda adashmaslik uchun va qaysidan keyin qaysi turishlari, ya'ni ketma-ketliklari keltirilgan va ularning jadval shaklida nomlari berib o'tilgan. Ya'ni o'sha har bitta elementga qanaqa sim bajarilishi, yo bo'lmasa har bitta elementga masalan qanday turdagi avtomatlarni tanlanishi va shularning masalan har bitta iste'molchining ketma-ket masalan joyi keltirib o'tilgan berdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.